Oyi! O, E? Nima bo'ldi? Ha, g'alati masala, nima bo'ldi? Nima gapirish mumkin emasmi sizlarga? Nima? Nima uzum yeging kelyaptimi? I, gapira qolsanglar-chi. Agar uyga quruq kelsangiz, biz siz bilan gapirmaymiz. Gapirmaysizlarmi yo gaplashmaysizlarmi men bilan? Uf, gaplashmaymiz. E, bunaqa qonun qayoqdan chiqdi, oyi? Oyijon qonun chiqardilar, men pechat qo'ydim. Tashlang beshni. Xullas, men bilan gaplashmaysizlar. Hech narsa olib kelmadim, to'g'rimi? Ovqat ham bermaymiz. Men bugun oila oluvdim. Demak, gaplashmaymiz, to'g'rimi? Yaxshi o'tiringlar, men Oyijon. ketaman.